Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Sizlar bilan YouTube'dagi Islom Gulshani TV kanali va boshlovchi kanal muallifi Amina Jasurbek Jabbar. Barchalaringizga Allohdan salomi va salomatligi bo'lsin. Mana Bulung'ur tumanining Hasan Turdiyev bilan Tutash ko'chasi, Cho'lpon ko'chasi. Moskvada yurgan bir jo'ramiz iltimosiga binoan olayapmiz. Cho'lpon ko'chasi, Sadoviy domlariga olib boruvchi, kimlardir Sadoviy ko'chasi ham deydi. Mana qo'ldan kelgancha video olayapmiz. Kimga tanish uylar bo'lsa, kimdir yashagan bo'lsa yoki kimdir hozir nima men zarbejda bo'lsa, chet elda bo'lsa, ko'chasi ko'rganlar videoga like bosib qo'yamiz. Bulung'ur tuman pilla yetishtirish pillaxonasi, pilla yetishtirish joyi. Cho'lpon ko'chasi so'raganlar uchun. Ko'cha juda o'zgarib ketgan. Yo'llar mana ko'rib turganlaringizdek asfalt. Tekis asfalt. O'zgarishlar ko'p. Yaxshi tomonga. Hasan Turdiyev ko'chasi Oqtepaga olib chiqadi. Bunda esiga esa Yulduzdorligi. Azizlar, aziz bulung'urliklar, musofir yurtda yurgan yurtdoshlar, zemlyaklar, mana shu kamtarona videomizni ko'rib turgan bo'lsalaringiz, kimga qo'yib borilayotgan video roliklar yoqsa, videolarni like tugmasi orqali qo'llab-quvvatlab qo'yingizlar. O'zlaringizni munosabatlaringizni bildirib, video yoqmasa dislike tugmasini bosish shart emas, shunchaki chiqib ketsangiz ham bo'ladi. Qimmatli vaqtlaringiz va e'tiborlaringizni ayamang. Kanalni kuzatib borayotganlaringiz uchun sizlarga o'z tashakkurimni bildiraman. İnşallah asta-sekin Sadoviy domlariga ham yaqinlashamiz. Mana bu ham Bulung'urda markazga olib chiquvchi ko'cha. Ko'cha nomi yodimdan chiqib ketibdi. O'zgarishlar ko'p. Mulkxona ochilgan, magazinlar ochilgan. Ko'chani yoqasida joylashgan uylardan Navoiy xonalari ochilgan, pikarni buxanka pishirib chiqaradi. Videoni ko'rib turgan aziz bulung'urliklar, videoni ijtimoiy tarmoqlar orqali do'stlarimizga podelitsiya qilishni unutmaymiz. Bulung'urliklar bo'lsa YouTube'dagi kanalga obuna bo'lishga taklif qilib qo'yingizlar. Inshaalloh zora sizlarni sharofatlanish tufayli uzoqda yurgan ko'p yillardan beri Bulung'urga kelmagan yurtdoshlarimiz qadrdon ko'chalarimizda ko'rsa. Bulung'ur tumanining Cho'lpon ko'chasi. Kimlardir Sadoviy ham deydi, Sadoviy ko'cha. Chiroyli imorat quribdi kimdir. Menimcha Amerikada ishlaydi shekilli. Amerikalik tugim zo'r quribdi. Hammaga nasib qilsin shunaqa imoratlar. Zarda kun issiq. Aha demang. Bayramlar yaqinlashib kelyapti, ketma-ket. Xalqaro xotin-qizlar bayrami 8-mart undan keyin 21-mart.
Navruz bayramı, milli bayramımız. Yeni bitti Oğuz Şem yaklaşıp koyuyor ha. Abunacılarımızdan, patpisçiklerimizden. Здравствуйте, мои дорогие подписчики. Тех, которые люди, которые раньше жили в Бугульмском районе под старым названием Красногвардейск, Бугульмский район. Вот сейчас я, в данный момент я хожу по улице Садовой, по имени Садовой. На этом улице находится многоэтажные дома. Вот. Кому знакомы, кому знакомы улицы, ставим на видео лайк. Тех, которые жили на этом улице. Ставим лайк. Улица Садовой. Под старые имени. А сейчас в данный момент называется Чолпон. Старые дома тоже есть, новые дома тоже есть, которые сейчас строили по новой фасон. Вот потихоньку уже приближаемся на Садовойский. Двухэтажных домах. Вот. Если кто жил на этих домах или стоял на квартире, жили в квартире, ставим лайк. Садовой кучасы, азизлер. Ана, үйден ачылган ысык нан. Буханка нанын ишлеп чыгарады, га? Навай хана, пекарни десем болады. Адми тилде. Садовой көчесі. Hazır Çolpan deyip ataladı. Köçe namı, yangı köçe namı Çolpan. Anaşı Садовой domlar bulanı. Azlar video günce köp şah vermeyim ben çünkü köp şahlı edigen bosam köçanın kamçılıkları köp eken az gapırsam önce siyaset olup getirdim. Садовой дом. Садовой дома orka tarafı yol yakası. Köçanın görünüşü. Şimdi plusu bilen bir gün minusu bilen ayıtıp ötüş gerek değil. Ayıtıp ötmesin kalı sana. Körtürgün abone açılarınız. Gapır mıyım sen kamçılıklar hakkıda dedi. Kamçılıklar şu. Yol yarma asfalt bulgun. Yarma yok. Oylu bir adı. Müstakılıktan kapı. Siyasetga qarshi gapirish emas, bor kamchilik bor deyiladi, yo'qdi yo'q deyiladi. Daj Bulung'urda markaziy ko'chalari ko'p joylari ham asfaltlari, yo'llari ta'mir talab bo'lib yotibdi.
baraka topsin kim bo'lsa ham. Mana bu yerdan chetashga savdo majmuasi quribdi. Halol bo'lsin. O'zgarishlar ko'p, yaxshi tomonga ham. Ko'proq yaxshi tomonga ko'p, lekin asosiy kamchiliklar ko'chalardagi shu yo'l masalasi bo'libdi. Yo'llarga e'tibor yo'q unchalik. Şu yo'l yoqalari. Ay kimdir ham aytish kerak-ku endi shu narsalar. Bulung'urda bloger bormi yo'qmi? Bulung'urlik bloger bormi yo'qmi bilmadim, xabarim yo'qmi, lekin oddiy xalq vakili sifatida ham jamoatchilik nazorati deyk, aytish kerak-da, kimdir aytish kerak-da. Mana hozir mana bu tol daraxtdan keyin o'zi tekis asfalt yo'l boshlanadi. Bulung'ur tumanining markaziy ko'chalaridan biri O'zbekiston ko'chasiga chiqiladigan ko'cha. Buning to'g'riga qarab ketsa eski vinzavod ko'cha. O'ng qo'l tarafga qarab ketsa Bulung'urdan chiqib ketish Perezga, Bulung'ur tuman sudxonasiga. Kish. Nima qilib yurdingiz? Ko'rsam. Hech to'g'ri qildim men. Odamlar desang hayvonlar ham yomon bo'lsa. Mana ko'cha. Yangi ko'cha. Yangi asfalt qilingan. Oh, baraka topsin. Kim bo'lsa ham savdo majmuasi bo'libdi. Baraka topsin. Ijaraga ham berilibdi, yozib qo'yilgan, qurib bitkazilgan. Ko'chalar ravon. Daraxt chizig'idan bu yoqqa o'tib qoldim. Mirza yo'ldan. Toshkentga o'tib ketganday bo'ldi. Yo'llar tekis ravon. Trotuarlar asfalt qilingan. Ular simentlanib. Tekis yo'l. Menimcha buni jamoatchilik bilan ko'chani ko'chada yashovchi aholilar o'zi pul to'lab qilishgan. Mana nihoyat Sadovoy domlari ham tugadi. Xudo xohlasa inshaalloh. Asta-sekin O'zbekiston ko'chasiga yaqinlashib boryapmiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Hormangiz. Az obunachilarim, kanalimga obunachilarim. Arzimagan videoga sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, videoga like bosishni unutmangizlar, kommentariyada. O'z fikr va xulosalaringizni yozib qoldiringizlar. Qimmatli vaqtlaringiz va e'tiborlaringiz uchun rahmat. Sizlar bilan Kamino Jasurbek Jabborov bo'ldi.